Shu profilga tashlayman. Shulardan bittasini tanlab, opa, qolgan to'lov chekini tashlab qo'ysangiz, mahsulotlarni jo'natib yuboramiz. Qabul qilish uchun telefon nomerini ham tashlab qo'ying. 19 talik granit original qozon komplekt bo'libdi-da. Aka, bitta narsa iltimos qilaman sizdan. Ana shu narsa yoqdi, iltimos sizdan. 5 yoshlik bachamni uyga tashlab kelganman. O'zim musofirda, Qoraqalpog'istonda ishlamanda. Ro'za ayyomida ilohim Alloh xayr barakalar kissalaringizga qo'shib bersin. Ana shu yana bittagina televizor manga qo'shib bering. Iltimos qilaman sizdan. Uyimizga eski televizor ko'radida hamma, o'shani ham oldingi ishxonamdan olib kelganman. Ana shuni yoniga iltimos, qazon tovog'im ham yo'qda, даже boshimga erim yo'q. Bittagina sovg'a qo'shib bering. Ota-onam uyda yashaymanda. Erimni mana bu bacham otasi ikkinchi guruh nogironi bo'lgani uchun ajrashganman. Iltimos, agar to'g'ri kelsa, iltimos. Bachamga man va'da beruvdimda, o'zim mana bu qozonlar to'plami bilan bitta televizor orzu qiluvdimda, jonim akam, bittagina televizor qo'shib bering. Iltimos qilaman sizdan. Iltimos. Ro'za oyiga to'g'ri kelsa mayli. To'g'ri kelmasa o'zingiz bilasiz. Bu mana qozon вообще qimmat. Yo televizor komplektni oling, yo qozon komplektni oling. Sizdagi 5 yashar bachadan menda ham 3 ta bor, opa, ular boqishim kerak. Antiqasqoni bor, fartugi bor, qo'lqopi bor, kapkiri bor. 3 ta qozoni bor, ikkita skorovodkasi bor, yana nimadirlari bor. Rasmda ko'rilgandek заводской упаковка dan buzilmay boradi sizgacha. Rostdan ham 299 dollarmi? Uni qayerdan ko'rib bilsam bo'ladi 299 dollarligini? Aka, man sizlarni ko'p kuzataman-da, oldingilarga qarang, ana shu bagima olgan, keyin mana qozon olgan, bitta blender, choynak, pichoq ham qo'shib bergan ekansizlar. Nima uchun bunga blender qo'ymayapsizlar? Nima uchun kundan kun sovg'alaringiz kamayib ketyapti? Hozir ham man даже sizlarni kuzatib o'tiribman-da. Sizlarni man boshlaganlaringizdan beri kuzatib kelaman. Bo'ldi, opa, to'lovni o'tkazib chekini tashlab qo'ying. Sizga ham bitta qo'shib qo'yaman, xursand bo'ling. Qarang mana, sizda ham anaqa QR kod bor, a, skaner qiladigan joy. Buni ham mana QR kodi bor mana bu yerida. Telefoningizda shuni skaner qilasiz, opa. Mana narx kelib chiqadi. Qarang, Premium Kukumari set 19 personaj 299 dollar. Premium Kukumari set 19 personaj, германский original mahsulot. Bu tagi olmaydi, tagi qoraymaydi. Sizga ham bitta blender qo'shib qo'yaman, opa. Rahmat, rahmat. To'lov qachon qilib qo'yay, ertami? O'sha yo'lga chiqdi degan kuni to'lov qilib qo'y.